Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uchta mol sotiladigan mol bor mana. Bolasi. Mana yeb ichishlari. Yuvosh. Mana bu yerda onalari bor. Unda kim qiziqib bilgan bo'lsa olaman deb. Mana yeyishman. Kim dedi kim qiziqib mol olaman deb bergan bo'lsa mana yuvosh mol mana yuvosh mana yeb ichishi yeb ichishi zo'r mana shunday yaylovda turibdi yuvosh mana yuvosh mana yuvosh boshligi zo'r suti ham zo'r qaymoqdek suti quyuq mana kimdir qiziqib olaman deb bergan bo'lsa mana shu uchta mol sotiladi mana mana ko'rinishi yeb ichishlarini ko'ryapsizlar mana yeb ichishi zo'r sog'lom mol dehqonni moli 100% sog'lom mana qiziqib bilganlar bo'lsa mana yana bittasi mana kelari ham yuvosh manda bergan bo'lsa mana shu uchta mol sotiladi sotilmaydigan molu prosa pulsa zarur bo'lib qolganda shunga sotilyapti mana hozir sog'ilib oldi bular yaxshi yeb ichsa 20 litr sutga garanti yaxshi yedirib ichirib olsangiz mana bolasi bu qocha bolasi o'zi katta bo'lib qolgan 1 metr 1.20 1.30 chiqadi bo'yi ham mana shu bolasi ham sog'lom cho'tki mol ko'sh qaytarib turibdi mana shunday sharoitda turibdi dalada mana 2 yildan beri boqilyapti kasal sog'iga garantiya mana bu 2 tonasi mana sun'iy qochirilgan qochganiga 1 oyda oshib qoldi chiroyi ham qochirilgan sun'iy qochirilgan mana o'tlab yuribdi yeb ichishga vobshe javob kimda kim qiziqib yurgan bo'lsa sotiladi mana onalari 31 milliondan aytilyapti har biriga 31 million mana bolasi bo'lsa 12 million deyapti bu zotli mol kimda kim qiziqib olaman deb yurgan bo'lsa telefon qilishi mumkin nomerlarga agar iloji bo'lsa oluvchilar orqa telefon qilsa olaman deb qiziqqanlar men ham ishdagi odamman-da man telefonni ko'tarib o'tirishga vaqtim yo'q to'g'risi shuni to'g'ri tushunasa degan umiddaman mana turishi sardoba oltin sovxozda mol turibdi hozir mana 2 yildan beri boqilyapti yeb ichishi kasal sog'i javob mana shu uchta mol mana 12 million mana 31dan aytilyapti hoziroq kelishadigan joyi ham bor shunga qarab telefon qilaverasizlar iloji bo'lsa